Furqat Ro'zmetov bilan gaplashaylik, savollarimiz, boshqa degan gaplar. Endi uzr, jon debman, har biringiz bilan gaplashmoqchiman, lekin to'g'ri tushuning. Shuning uchun bir narsa qildim. Xabari borlar biladi, Furqat Ro'zmetov kanali bor. Agar xabaringiz yo'qlar, mana shu videoni tagida kanalning silkasi chiqadi. Shu kanalga o'tib ulansangiz, 28-oktyabr sanasida men sizlar bilan soat 19:00 da jonli efir orqali barchangiz bilan gaplashaman. Ana bu vaqtni ajratyapman siz uchun. 19:00 da 28-oktyabr kuni men sizlarni Furqat Ro'zmetov kanalida kutib qolaman. Ulanmagan bo'lsangiz, shu kanalga ulanib, shu sanani kutib o'tirishingizni men sizga maslahat beraman. Keyin savollarimiz qolib ketdi, boshqa bo'ldi, ulanmay qolgan bo'lsangiz, men oldindan sizga aytib o'tyapman. Men vaqtimni ajratyapman siz uchun. Siz ham iloji boricha shu kunga aktivni bo'lishga harakat qiling va o'zingizni qiziqtirgan mana shu bola tili yuzasidagi savollaringizni o'zingizda jamlab qo'ying. Siz savol berasiz, men javob beraman. Assalomu alaykum yurtdoshlar. Ayrim odamlar yozyapti, telefon orqali bog'lansak bo'ladimi? Furqat Ro'zmetov bilan gaplashaylik, savollarimiz, boshqa degan gaplar. Endi uzr, jon debman, har biringiz bilan gaplashmoqchiman, lekin to'g'ri tushuning. Vaqt bo'lmay qoladi, chunki muammolar bilan, ishlar bilan yuramiz yoki nimanidir qonunlaridir o'rganib o'tirgan bo'laman. Shuning uchun vaqt yetishmaydi. Shuning uchun bir narsa qildim. Xabar borlar biladi, Furqat Ro'zmetov kanali bor. Agar xabaringiz yo'qlar, mana shu videoni tagida kanalning silkasi chiqadi. Shu kanalga o'tib ulansangiz, 28-oktyabr sanasida men sizlar bilan soat 19:00 da jonli efir orqali barchangiz bilan gaplashaman. Bu yerda men mavzuni bola puli bo'yicha kelayotgan savollarning ko'pligini inobatga olgan holda o'sha bola pulidan beriladigan savollarga men har biringizga javob beraman. Harakat qilaman savollaringizga javob berishga o'sha qonunda belgilangan tartibda, qonunlardan kelib chiqib, qarorlardagi tartiblari bo'yicha men javob berishga sizga harakat qilaman. Yurtdoshlar, shuning uchun ana bu vaqtni ajratyapman siz uchun. 19:00 da 28-oktyabr kuni men sizlarni Furqat Ro'zmetov kanalida kutib qolaman. Ulanmagan bo'lsangiz, shu kanalga ulanib, shu sanani kutib o'tirishingizni men sizga maslahat beraman. Keyin savollarimiz qolib ketdi, boshqa bo'ldi, ulanmay qolgan bo'lsangiz, men oldindan sizga aytib o'tyapman. Men vaqtimni ajratyapman siz uchun. Siz ham iloji boricha shu kunga aktivni bo'lishga harakat qiling va o'zingizni qiziqtirgan mana shu bola tili yuzasidagi savollaringizni o'zingizda jamlab qo'ying. Siz savol berasiz, men javob beraman. Barchangiz bilan shu videoni tagidagi kanalda uchrashamiz. Rahmat barchangizga. Thank you.